Instagram'da Ronaldo'nu koygan rasmim rosa muhokamalarga sabab bo'pti. Eng qizig'i men o'zim yozib qo'yganman. Negativchilar bu rasmni Photoshop deyishyapti deb prikol qilib o'zim etib turibman Photoshopligini de. Yana hamma bu Photoshop-ku, bir nima-ku. A Ronaldo kelsa butun O'zbekiston biladi-ku. Yoki men Arabistonga borsam istoriyalar qo'yaman-ku, videolar qo'yaman. Ronaldo bilan ko'rishib, neужели men bitta rasmga tushib kelaman? Конечно, videolar olaman. Storiesler qo'yaman. Yo, meni hazillarim juda kuchli, hech kim tushunmayapti. Yo, bu hazillik hech kimga yetib bormayapti. Yaxshi ham o'zim aytganman. Photoshop deyishyapti negativchilar deb kulvanman.